Здрасте, граждане. С полиции. Әр бітті мигрант бұл пүл, бұл сұғырта, бұл патент, бұл патенттан тәшқары, яна іш жойдан налу. Амо март ойдагі терек, ана шу пүл келтіра өткен мигрант мигрантларыны яна да қиын ахвалге салып қойген. Документы есть, патент. Коронавирус пандемиясы, рубл қадірінің құлашы, Украинаға ұрышқа барышқа мәжбүрләш кәбі қиыншылықлар артыдан мехнат мигрантларға нисбатан яу қараш қайтадан күчейген. Бітті хабар келді, бітті рейсен 50-ден артық Өзбекистанлықны кіргізмеген деген. Ахмин қылғаныңыздек, бүгін біз Россиядағы Маркази Осиялық мехнат мигрантлары ахвалыны мұхакема қыламыз. Yanada aniqroq aytganda, o'zi ular chindan Rossiyada ishlashga majburmi yoki aksincha, Rossiya ularga muhtojmi degan savolga javoblar izlaymiz. Siz Diqqat BBC dasturini tomosha qilyapsiz. Migrantlarni eng ko'p hozirgi gapirayotgan gapi kayfiyatsizlik. Migrantlar soni bo'yicha dunyoda 4-chi o'rinda bo'lgan Rossiya iqtisodiyotiga mehnat muhojirlari qo'shayotgan hissa salmoqli ekani aytiladi. Ba'zi taxminlarga ko'ra, xorijdan, asosan Markaziy Osiyo va Kavkazdan kelgan mehnat migrantlari Rossiyadagi ishchi kuchining qariyb chorak qismini tashkil etadi. Ammo shunday ahamiyat va ta'sirga ega mehnat migrantlari taqdiriga oid Rossiyadan kelayotgan xavotirli xabarlar hech qachon tinmagan. Mart oyida yuz bergan Croke City Hall terakti ortidan esa migrantlarning hayoti yanada qiyinlashgani haqidagi gaplar ko'p takrorlanmoqda. Nega mehnat migranti shu vaqtgacha qadr topa olmayapti yoki Rossiya nega uning qadriga yetmayapti? Biz ko'p yillar Rossiyada yashagan va hozirga qadar professional faoliyati migrantlar bilan chambarchas bog'liq bo'lgan ikki inson bilan shu mavzuni muhokama qildik. Давайте, сейчас будем ваши документы проверять. Давай, доставай документы свои. Mavzuga chuqurroq kirishdan avval biz suhbatdoshlarimizdan hozirda Rossiyadagi mehnat migrantlari ahvolini tasvirlab berishni so'radik. Rossiyada ko'p yillar BBC jurnalisti o'laroq ishlab, muhojirlar hayotini yoritib kelgan va bugungi kunda ham ular bilan aloqani uzmagan sohiba hayot ommaviy kayfiyatsizlik haqida gapiradi. Migrantlarni eng ko'p hozirgi gapirayotgan gapi kayfiyatsizlik. O'sha Rossiyadagi umumiy vaziyatni yaxshi emasligi har doimgidan ko'ra majburan ishlashayotgani, deylik pandemiyadan ham yoki undan keyingi qiyinchiliklardan ham hozirgi ishlash jarayonlari haqiqiy majburlik bo'lib turibdi. Umumiy vaziyat migrantlarni orasida ham va aholi orasida ular baribir kundalik hayotida istaydimi yo'qmi mahalliy aholi bilan duch keladi. O'sha mahalliy aholida ham kayfiyatsizlik yuqoriligi, odamlarda agressiyani kuchaygani migrantlarga bevosita ta'sir qilyapti. Eng ko'p gapiriladigan gaplar kayfiyatsizlik. Bu kayfiyatsizlikni sabablarini nima bilan hisoblashyapti? Bu Ukrainadagi urushmi yoki rublni qadri tushishimi? Qanday sabablarga qarayapti? Hammasi bir-biriga bog'liq. Urush boshlangandan keyin iqtisodiy tomondan qiyinchiliklar boshlangan, rubl o'zgardi, hammasini ildizi urushga borib taqaladi. Shu yil mart oyida yuz bergan Croke City terakti esa mehnat migrantlarini yanada qiyin vaziyatga solib qo'ygan. Migrant uz portali asoschisi, yillar davomida Rossiyadagi muhojirlar huquqlarini himoya qilib kelgan huquqbon Botirjon Shermuhammad terakdan keyingi vaziyat haqida shunday deydi. Rossiyadagi muhojirlarimiz Markaziy Osiyodan albatta mana shu oxirgi paytlarda Croke City Hall'dagi teraktdan keyin ancha bir og'ir vaziyatga tushilgan edi, chunki xabarlar bor, o'sha ko'chalardagi tekshiruvlar, hatto ayniqsa Tojikiston fuqarolariga bo'lgan nisbatan shunaqangi bir bosimlar, hatto ish joylaridan ham shunaqa bir ishdan bo'shatib olganlarni ko'rdik, boshqa qildik. Shunaqa bo'lgan edi, mana oradan bir ikki oydan oshiqroq vaqt o'tdi va vaziyat sal tinchigandek. Ya'ni unaqangi ko'p kelmayapti xabarlar, oldingidaqangi bir vahimali xabarlar kelmayapti. Bir narsa bor, ya'ni reydlar bo'lyapti turgan xabar bor, ya'ni haqiqatdan ham shu o'tgan yil bo'yi bo'lgan reydlar bu yil ham yana bo'lib turibdi. Ya'ni o'zi har chorakda bir bular migrant degan shunaqangi reydlar o'tkazilar politsiya tomonidan. Biz e'tibor berishimiz kerak bo'lgan narsa mana shu ilgari ko'proq Tojikiston fuqarolariga bo'lyapti, ya'ni Rossiyani chegaralarida, Moskva aeroportlarida, boshqa shahar aeroportlarida bir qancha muhojirlarni tashqi ko'rinishga qarab yoki telefonini ichidagi materialga qarab turib kirgizmay qo'ya turgan, boshqa bir sabab yo'q, rasmiy sabab yo'q. Shu narsa O'zbekiston fuqarolariga nisbatan ham bo'lyapti. Ya'ni biz bitta xabar keldi, bitta reysdan 50 dan ortiq
o'zbekistonlikni kirgizmaganligi haqida. Shunga qaramay, Rossiyadagi muhojirlar hayoti qiyinchilikdan xoli bo'lgan yillar sanoqli. Biroq kuzatuvchilar vaziyat turli yillarda turlicha bo'lganini aytadi. Mana Sohib opa, o'zingiz texnik jihatdan olib qaraganda Rossiyada yashagan yillaringizda o'zingizdan migrant bo'lgansiz, mehnat muhojiri bo'lgansiz. O'sha yillarni qanaqa eslaysiz? O'sha urushdan oldingi Rossiya qanday edi? O'zingiz yashagan paytlarda? Deylik, muhojir bo'lgan paytimda juda ham soxta hujjat yuqori edi. Politsiya va migrant orasida deyarli konflikt yo'q edi. Siz bemalol borardingiz, soxta hujjatni istagan joydan sotib olardingiz, ana o'sha soxta hujjat bilan yurardingiz, politsiya faqat o'sha to'xtatsa pul olardi, shu bilan sizni qo'yib yuborardi. Bunaqangi ommaviy deport qilishlar, spetsprioyomnik degan narsalar umuman yo'q edi. O'zbeklar uchun juda qulay edi. Shunday boradi, soxta dokumentchilar hammasi o'zi o'zbeklar. Umuman rus tilini bilishi ham hojati yo'q edi. O'zbeklar ichiga borasiz. Taxminiy soni 6-12 million o'rtasida ekani aytiladigan mehnat muhojirlari hayoti Ukrainada urush boshlanishi ortidan sezilarli o'zgarishga yuz tutgan. Rossiya iqtisodiyoti harbiy relsga qo'yilib, ish imkoniyatlari biroz oshgan bo'lsa-da, boshqa tomondan migrantlarni ta'qib qilish, tahqirlash holatlari ham ko'paygan. Rossiya tobora politsiya davlatiga aylanib borayotgani ularning erkinligiga kuchliroq soya sola boshlagan. Shu sababdan kuzatuvchilar Rossiyadagi migrantlar bilan bog'liq vaziyatni Ukrainadagi urushgacha va urushdan keyin bo'lgan davrga bo'lishadi. Botirjon Shermuhammad esa migrantlar hayoti aslida ko'p evrilishlarga uchraganini tilga oladi. Ko'p yillik muhojir sifatida buni yana ham ko'proq bu davrga bo'lgan bo'lardi. Misol uchun 2008-yilgacha bo'lgan davr, undan keyin 2014-yilgacha bo'lgan davr. Chunki mana 2018-yilda o'sha moliyaviy kriz bo'lgandan keyin juda katta o'sha Rossiyada dollarni kursi oshib ketgani bo'lgan, bu ta'sir qilgan. 2014-yilda mana o'sha bevosita Ukraina bilan bog'liq urush boshlangandan keyin o'sha Donbassni bosib olish, Qrimni bosib olish ana o'shunda ham birdan shunaqa o'sish bo'lgan va ta'siri bo'lgan. Ana 2014-yilgacha Rossiyada daromad olish juda ham yaxshi bo'lgan, oson bo'lgan, ya'ni yaxshi daromad qilishgan. Endi mana bevosita urushgacha bo'lgan oladigan bo'lsak, albatta bu pandemiya davriga yaqinlashib qoldi bu paytda, lekin pandemiyagacha bo'lgan davrda ham odamlar bemalol ishlab yurgan, boshqa qilgan. Pandemiya davrida butun dunyoda muammo bo'ldi. Lekin o'zi urushdan keyin ham aslida katta o'zgarish bo'ldi deb aytish qiyinroq, chunki boshida birdan o'sha urushdan keyin dollar kursini birdan ko'tarilib ketishi oqibatida adashmasam bir 2-3 oy hatto vatandoshlarimiz qaytish haqida o'ylab qolishdi. Chunki ancha miqdorda yo'qotish bo'lyapti deganida muhojirlarimizga aytilishi kerakki, muhojirlarimizga eng men kuzatib ichimdan ko'ryapmanki, muhojirlar uchun eng muhim masala topadigan daromadi. Agar topadigan daromad kamaymasa, na urush, na bir boshqa bir har xil to'polonlar boshqalar ularni Rossiyadan qaytib kelishiga majburlay olmas ekan. Agar daromad keskin kamaydigan bo'lsa, albatta u yerda keyin o'sha uyga qaytish haqida o'ylab qolishlarini ko'ryapmiz. 2021-yilda mana shu urushdan keyin 3 oycha shunaqa vaziyat bo'lgandan keyin yozga borib dollar kursi shunaqangi tushdiki, hattoki urushdan oldingi davrdan ham yaxshiroq natijaga erishdi va vatandoshlarimiz bundan foydalanib ko'proq daromad olishdi va ko'proq uylarga pul yuborishga erishdi. Keyingi paytlarda reytlar ko'paygani bo'ldi. Urushdan keyingi bo'lgan yana bir farqi, reytlar mana o'tgan yili yil davomida juda ham bir intensiv ravishda butun Rossiya bo'yicha reytlar bo'ldi. Juda ko'p joyda mana shu ko'rdik, masjidlarga, yarim masjidlarga bostirib kelganlarni ko'rmaganmiz. Masjid atrofida tekshirishardi, lekin masjid mana shu yangilik bo'ldi urushdan keyinda. Va hujjat olish paytida ko'chada tekshirganda, yana boshqa holatlarda, ayniqsa qamoqxonalarda muhojirlarni har xil yo'llar bilan mana shu urushga targ'ib qilish, ularni jalb qilishga bo'lgan harakatlarni har xil ko'rinishlarini ko'rdik. Hattoki jamoat transportlarida o'zbek, qirg'iz, tojik tillarida ham ovozli, ham kerak bo'lsa o'sha qog'ozlarda haqiqatdan materiallar tarqatib shu mahalliy tilda yozilgan shunaqangi targ'ibot varaqalarini ko'rdik. Ya'ni bu holatlar bo'lib o'tdi narsalar. Hozir kunda ham mana shu hujjat olishga borganda ba'zi o'sha migratsiya bo'limlarida, migratsiya markazlarida,
buni holatlar bor, taklif qilishlar bo'lib turadi va asosan shunaqangi bir hujjati yo'qligi sababli politsiyani bir tekshiruvga tushib qolgan yoki o'sha qamoqxonaga tushib qolganlarga shunaqangi takliflar bo'lganini eshitib turibmiz. Huquqshunos o'tgan yil davomida migrantlarga qarshi muntazam reydlar olib borilgani haqida gapirar ekan, Rossiyadan mutlaqo boshqacha mazmundagi xabarlar ham olingan. O'tgan noyabrda Rossiya Markaziy banki mamlakatda ishchi kuchining o'tkir taqchilligi yuzaga kelgani, ayrim hududlar iqtisodiyotida ishlaydigan odam deyarli qolmagani, Rossiyaga zudlikda mehnat mahsuldorligini oshirish zarurligi borasida bong urib chiqqan. Keyinroq esa o'tgan yil davomida Rossiyada ishchi kuchi taqchilligi oz emas, ko'p emas, deyarli 5 millionni tashkil etgani ma'lum etilgan. O'tkir taqchillik 2024 yilda ham davom etishi prognoz qilingan. Rus ekspertlarning o'zi ishchilar yetishmasligi mamlakat iqtisodiyoti o'sishini sekinlashtirayotgan asosiy omillardan biriga aylangani, kompaniyalar vaqtinchalik ishchi yollashga ko'proq mablag' sarflashga majbur bo'layotgani, bozor talab qilayotgan tovar va xizmatlarni o'z vaqtida yetkazib berish jiddiy muammoga aylangani haqida yozgan. Bildirilishicha, o'tgan yil davomida dasturchilar, muhandislar, texnologlar kabi yuqori malakali kasb egalari bilan bir qatorda qora ishchilarga ham yirik ehtiyoj paydo bo'lgan. Prognoz qilinishicha, 2024 yilda vaziyat u qadar o'zgarmaydi. Shu bilan birga, Rossiyaning olis hududlaridagi qishloq xo'jaligi, qurilish, sanoat kabi sohalarda ham ishchi kuchi bilan jiddiy muammo yuzaga keladi. Qandaydir paradoks holat. Nega shunchalik kuchli ehtiyoj mavjud bo'lsa-da, mehnat migranti Rossiyada qadr topa olmayapti? Migrantlar hech qachon qadri bo'lmagan. Rossiyada migrantlarga faqat har doim arzon ishchi kuchi sifatida qaralgan. Ularga bir Rossiya uchun kerak odamlar, Rossiya uchun deylik mehnat qilayotgan, xizmat qilayotgan, biz ishlamagan sohalarni ishlayotgan odamlar yoki hech bo'lmaganda mehnat o'zlari o'zbeklar aytishni yaxshi ko'radi-yu, biz o'zbeklar mehnatkash deyishadi. Yo'q, bu o'zini o'zi aldash. Hech qachon migrantlarga munosabat umumiy ma'noda yaxshi bo'lmagan. Ayniqsa pandemiyada ham migrantlarga ehtiyoj ko'pligi sezildi. Migrantlar ommaviy ravishda O'zbekistonga qaytganida qanchalik ehtiyoj borligi yaqqol ko'rindi. Undan keyin yana bir yil orada yana yaxshilandi vaziyat, migrantlar qaytdi, yana migrantlarni yomon ko'rish, yomon reaksiyalar boshlandi. Lekin urushdan keyin Rossiyani aholisini bir qismi deyarli 800 mingdan ortiq rossiyalik chiqib ketdi, ish o'rinlari bo'shadi, demografiya yildan yilga pasayib boryapti, ishlaydigan odam yo'q. Rossiya mehnat bozori ishchi kuchi arzon tugul ishchi kuchiga muhtoj bo'lib qoldi. Yo'q, shunday ham baribir tan olinmaydi. Huquqshunos esa migrantning qadr topa olmayotgani sabablari haqida shunday fikrlarni o'rtaga tashlaydi. Endi bu narsa ko'proq meni fikrimcha mahalliy o'sha hukumatga va jurnalistlarga bog'liq. Chunki asosan yillar davomida, 10 yillar davomida Rossiyani jamiyatida shunaqangi migrantofoblik kayfiyatini ko'tarilishiga asosan ommaviy axborot vositalari, jurnalistlar va siyosatchilar, sizga siyosatchilar sababchi bo'lgan. Ya'ni ular mana shu ko'proq muammolarni sababchi qilib muhojirlarni ko'rsatishi, har joyda ularni bir qanaqadir kamchilik qilgan bo'lsa, ayb qilgan bo'lsa, uni bo'rttirib ko'rsatishi, har doim bo'ladigan narsa muhojirlar orasidagi jinoyatchiligini bo'rttirib ko'rsatish bo'ladi. Ya'ni o'zi aslida butun Rossiya miqyosida qilingan jinoyatlarni faqatgina 3.9, ya'ni 4% atrofida muhojirlar tomonidan sodir etilishini Ichki ishlar vazirligida rasmiy e'lon qilgan statistikasida bor va buni yaqinda o'sha Kalakutsev Ichki ishlar vaziri tasdiqladi bu narsani. Lekin ba'zi yo'nalishdagi muhojir nimalar, nima deydi, jinoyatlar, ya'ni qalbaki hujjatlar yoki nomusga tegish, mana hozir oxirgi yillarda narsa ko'rganlik, shunga o'xshagan jinoyatlar mahalliy aholiga nisbatan ko'proq bo'lganligi uchun aynan shu joyni olib jinoyatchilik ko'payyapti deb ko'rsatish holatlari bor. Bu narsa ko'proq mana tergov qo'mitasini raisi Baxtiyor Ekin yoki o'sha deputat Mironovga o'xshagan shaxslar tez-tez qaytarib ko'tarib shu narsani mahalliy aholini ongiga singdirib kelyapti. Va hukumat ham o'sha iqtisodiy ijtimoiy muammolarni sabab sifatida muhojirlarni aybdorlik aybdor qilishdan dan qochmaydi. Ko'pincha shunga hech qanday bir nima deydi, yon berib turadi, hech qanaqangi bunga bir qarshi turishmaydi.
Ekspertlar Rossiya uchun migrantlar nafaqat ishchi kuchi, balki tom ma'noda mamlakat kelajagini davom ettirish uchun ham kerak deydi. 2022 yilda rossiyaliklarning o'rtacha yoshi 40 yoshga yetgan. Rossiya hukumatining o'zi bergan eng o'rtacha prognozda agar demografik vaziyat o'zgarmasa, 2045 yilga borib o'limlar soni tug'ilishlar sonidan ortib ketishi haqida gap boradi. Hattoki immigrantlar oqimi ham demografik vaziyatni ko'p yillarga qadar ijobiy o'zanga bura olmasligidan xavotirlar mavjud. Shunday jiddiy vaziyatda nega Rossiya hukumati migrantlarni jalb qilish o'rniga ularni qo'rqitmoqda? Botirjon Shermuhammad bu borada o'ziga xos qarashni ilgari suradi. Endi shunday holatki, birinchidan davlat ko'p amaldorlar populizm bilan shug'ullanadi. Ya'ni o'sha jamiyatda bo'lgan millatchilik va migratofoblik kayfiyatidan foydalanib o'zini reytingini oshirish, ko'proq ish olish harakat qilishadi. Bu narsa bor narsa. Hattoki prezident tomonidan ham o'zimiz ko'rganmiz. Ya'ni o'sha to'g'ridan to'g'ri savol javob berishda aholi bilan ko'rishdi. Birdan 50%ga o'sha muhojirlarga beriladigan kvotani kamaytirgan ko'rganmiz va bu mana shu qaror hech qanaqangi tayyorgarliksiz, hech qanaqangi hisob kitobsiz qilinganligini ko'rganmiz. Shu yerda o'zida aytib o'tilgan shu odamlarning talabi bilan bo'lgan narsa. Bu holat mana shu populizm bilan bog'liq. Undan tashqari cheklanmagan miqdorda juda ham ko'p muhojirlar shundoq ham o'zi oqib kelyapti va muhojirlarning hayotini yaxshilasak ham, yaxshilamasak ham shundoq ham odamlar yetib kelyapti, bizga bo'lgan ehtiyoj katta degan tushuncha bor. Ya'ni ular o'ylashadiki, biz nima qilsak ham muhojirlar kerak, kelishadi o'zlari. Ya'ni bizga ular ko'proq nima qilib qo'yibdi, nima deydi, bizga ko'proq ular taramba bo'lib qolgan shunaqa narsada. Ya'ni ular o'ylashadiki, bu narsa cheki yo'q, doimiy ravishda bizga biz ular kerakmiz va kelib boradi deb o'ylaydi. Ya'ni ularni hayotida hech qachon muhojirlar ketib qoladi Rossiyadan degan tushuncha yo'q. Meni fikrimcha Rossiya ko'proq bizga ehtiyoj baland muhojirlarga umuman olganda. Chunki Rossiyani iqtisodiy rivojlanishi kerak. Agar u Rossiya o'zini aholisini hozirgi iqtisodiy ko'rsatkichlar ushlab turmoqchi bo'lsa, agar muhojirlar biz o'zimiz ko'zimiz bilan ko'rdik, muhojirlar ketib qolgan joylarda misol uchun qish sharoitida qanaqangi bir holga tushib qolinganligini, o'sha yo'l tozalash bilan bog'liq holatlar, boshqalar va o'sha yer hududlarda birdan narx nima oshib ketganligini, ya'ni o'sha xizmatlar narxi oshib ketgan, o'sha taksiga yoki bir transport yoki bir boshqa xizmat sohasida, ya'ni agar muhojirlar ketib qolib mana shu xizmatlar bilan ishlar bilan mahalliy aholi shug'ullangan bo'lsa, albatta ular qimmatroq xizmatlar haq talab qiladi va bu narsa bozorda mana shu narxlarni oshirib yoki inflyatsiyaga olib keladi. Bu bor narsa. Rossiyada 11 yildan ortiq ishlab vataniga qaytgan Baxtiyor Tursunov ham Rossiya mehnat muhojirlariga muhtoj ekanligini qo'lga tushgach anglab yetganini hikoya qiladi. Ichki ishlar xodimlarini munosabati bilan oddiy xalqning munosabati tubdan farq qiladi. Ularda shunday endi bosim ostida ushlab turishga harakat qilishadi, lekin o'zlari ham baribir meni fikrimcha, o'zim fikrimcha tan oladi. Migrantlarni kerakligini o'zlari ham tan oladi baribir. 2014 yil shu maktab qurilishida ishlayotganimizda har kuni kelardi, Omonchi keldi, FMS keldi, qayerdandir ogohlantirish kelardi, yashirinish kerak, yaqin joyda o'rmon bor edi, o'rmonga qarab ketardi 500 odam yugurib. Yomg'irmi, sovuqmi, issiqmi, farqi yo'q. Keyin kechgacha o'tiramiz bir kunlari, kechasi o'tiramiz, qaytib kelamiz. Shunda qo'rquv bo'lganki, shu qo'lga tushib qolsak bizni uzi ketkizadi, jo'natadi, tamom abdola bo'lamiz. Xuddi shu yerdan men bir narsani tushunib yetganman. Bizning ularga, ularni bizga muhtojligini men tushunib yetganman shu yerda. Chunki keyin bir kun keldi, tong sahar keldi-da ushladi. Hamma tarafni o'radi-da ushladi, omonchilar keldi, ushladi-da. Qo'rqib yurgan narsamiz bo'ldi keldi. Shunday bo'lar ekan-ku, o'sha qo'rquv ketdi endi. Bo'ldi, peshonadan ko'ramiz endi. Uyga yuboradimi, qayerga yuborsa ham nima bo'lsa bo'ldi deb maktab hovlisiga olib chiqarib, taxlab endi qurilishda ishlayotgan bir 500 dan oshiq odam bo'ladigan bo'lsa, shulardan 100 ta ham chiqmadi-da hujjati jaydalar. Avtobuslarga bo'laklab har bir avtobusga 30 tadan odamlarni solib yubordi. Keyin yetib borganimizdan keyin joyda o'tiribmiz. Endi ketamiz, endi uyga ketamiz. Borganimizga bir oy ham bo'lmaganda hali. Hujjat qilib ham taxlab ulgurmaganmiz. Uyga ketamiz deb taqdirga tan berib o'tiribmiz. Omonchi ham qo'rqinchli emas ekancha unchalik kelyapti, aytyapti, qo'rqmanglar dedi. Sizlar deport qila olmaydi dedi. Iyul oyida avgust oxiriga 1 sentyabrga maktab bitirilib topshirilishi kerak. Shiroq qo'yilgan.
O yerde onca adam cüneti verse ki onunla kuruluşta uzu yetkisi olmayıp, işçi kuşu yetkisi olmayıp mektep bitirişke. Her günü kelerde katteler keler, cencel nümege bir bitmedi, nümege bir bitmedi, adam kereğe dediydi. Yani bunca adam deport kılalmadı, hiç kimdi. Bir kişinin deport kılalmadı. Ve yoktan buyruk giyken, kaytar kalmasın diyen, ve adam kaydan tapamadı. Kayısı da bu katteler seyitipti. Ve bu mektep bitirişimiz gerek, biz tavşuşumuz gerek. Hemen biz kaytar bağlı. Qaytar ver, qoy ver, işler hem kılmadı, başka hem kılmadı. Şundan keyin men fikrim özgörgen keyin. Demek, biz köprak kerek ekamiz bularga. Biroq mutaxassis ayni damda markaziy osiyoliklar, ayniqsa o'zbekistonliklar ham Rossiya mehnat bozoriga qattiq bog'langanini tilga oladi. Rossiya juda ham katta va biz uchun kirishimiz oson bo'lgan bozor, pul topishimiz osonroq bo'lgan bozor va hozirgi kunda buni to'laqonli muqobil bo'lgan davlat yo'q edi. Lekin bu degani agar Rossiyadan qaytib qolsak hammamiz och qolamiz yoki bu degani emas. Albatta sekin-sekin o'sha mana Qozog'iston yoki boshqa davlatlarga bo'lib-bo'lib yoki o'zimizda ham eplasi bo'ladigan joylar bor. Faqatgina Rossiya shunday holatdaki Rossiyaga bir qancha kerak bo'lsa o'nlab davlatdan muhojirlar kelyapti va Rossiya hozirgi kunda Rossiyaga bo'lgan nima deydi? Rossiyaga taklif ko'proq gap shunda. Ya'ni o'zimiz taklif ko'proq va shuning uchun hozircha o'zini shunaqangi bir taklifi ko'p davlat sifatida unga bo'lgan ehtiyoj ko'p davlat sifatida tutyapti. Lekin tushunish kerakki, bu narsa mana oxirgi yillarda mana shu tendensiya boshlandi. Ya'ni botqa bostirlar kechishlar, rivojlangan mamlakatlarga borishlar, ya'ni shunaqangi diversifikatsiya boshlandi. Bu yana biz o'zbeklarimiz bir umuman muhojirlar shunaqa bir xususiyati borki, bir joyga borsa bittasi albatta orqasidan qolganlarni ham tortadi, sekin-sekin yo'l ochilib ketadi. Va ko'ryapmiz. Ilgari biz o'ylamagan davlatlarga ham sekin-asta borish boshlanyapti. Umid qilamizki, yaqin yillarda bu narsa ko'payadi. Lekin Rossiya albatta qoladi. Rossiyada o'zlari qolgan muhojirlarimiz bor. Yillar davomida oilasi bilan borib yashab turganlar bor. Chindan ham o'tgan 2 yildan beri O'zbekiston o'z fuqarolari uchun rivojlangan, inson huquqlari himoyalangan davlatlarda ish topib berish harakatlarini kuchaytirgan. Dambadam hukumat qaysidir davlat bilan ish o'rinlari ochish bo'yicha kelishuvlarga erishgani haqida xabarlar chiqib turibdi. Bugun o'zbek migranti bora oladigan manzaralar ko'payayotgani vaziyatni qanchalik o'zgartiradi? Rossiya mehnat bozoriga ehtiyojni kamaytiradimi? Yo'q, ular hech qaysi baribir Rossiya mehnat bozorining o'rnini bosa olmaydi. Sababi Yevropaga ketish uchun migrantlar avvalambor til bilishi kerak, hunarli bo'lishi kerak, yana migratsiya agentligi orqali ketishi kerak. Bu ularni ham o'ziga yarasha talablari bor, xarajatlari bor. Masalan, Rossiyaga maktabni bitirgan yosh ham, deylik, o'qishga kira olmadi, o'zbekistonlik yosh yigit maktabni bitirdi. Samolyotga bileti yetmasa bitta molini sotadi, avtobus orqali ming tahlikali bo'lsin, boshqa bo'lsin, avtobus orqali yengil mashina taksi orqali Qozog'iston bilan Rossiyaga boradi, chunki uni Rossiyada qo'shnisi, tanishi, o'rtog'i kimidir bor, uni kutib turgan odamlar bor, o'zidan o'zi bormaydi. Ana shu imkoniyat Yevropada, Boltiq bo'yi mamlakat deylik yo boshqa joyda bu imkoniyat yo'q. Ikkinchi suhbatdoshimiz ham o'xshash qarashni ilgari suradi. Faqat uning kelajakdan umidlari nekibin. Albatta, yaqin 10 yillikda Rossiyani bozoriga to'laqonli bir muqobil bo'ladigan bozor topolmaslik kerak. Chunki bir boradigan mana shu Turkiya respublikasini ham bozor sekin-asta yopilyapti, muammolar paydo bo'lyapti. Ilgari kutib ko'rmaganimiz, xuddi Rossiyada degidek politsiyani reydlari bo'lyapti, chegaradan kirmaslik holatlari bo'lyapti. Shunaqa holatlar ham bor. Lekin mana shu baribir sekin-asta boshqa davlatlarga borish ko'payib boraveradi. Balkim orada O'zbekistonning o'zida ham qanaqadir bir iqtisodiy o'sish bo'lib ishlar ta'minlanib qolsa kerak. Chunki O'zbekistonning o'zida ham hozirgi kunda ba'zi hollarda agar bir tahlil qiladigan bo'lsak, o'sha Moskva topadigan yoki Rossiyani bir joyda sotadigan 300 dollar, 400 dollar, 500 dollargacha bo'lgan ish haqini O'zbekistonga topshirib yuboradi bo'lyapti. Va ba'zi hollarda borish shartmi? Gapingizni bo'laman yana. Lekin aytiladi, Rossiyada hozirda, buni kecha Putin ham o'zi ham aytib o'tdi, 1 milliondan ortiqroq o'zbekistonlik ishlaydi rasman. Ya'ni 1 million odam uchun qanchalik O'zbekiston hukumati ish topib bera olishi mumkin? Hattoki 10 yillik istiqbolni olib qaraganimizda ham 1 million juda ham katta raqam. O'zbekiston hukumati ish topib berishiga men bilgan bo'lar, lekin xususiy biznes, ya'ni tadbirkorlar o'zlari ish o'rin yaratadi. Ya'ni davlat tomonidan ish o'rin yaratadi deb aytilmagan bo'lardim. Lekin nima bo'lganda odamlar chetga chiqib kelib, boshqa qilib kimdir o'qib kelib,
dünya görüp görüp sizin aslında Özbekistan'da kanakal iş ürüne gelişik hareket kılıyordu. Çünkü hemimiz kimi sağda gör, kimi tedbirkar, işlem çıkarışı bilen, başta bilen, eğer manajı merkezi yapsan hareketler bilen soruşturduğun bu şey, Özbekistan'da en çabuk hareket çay halkımız. Migrantlarning o'tmishi va buguni haqida gaplashar ekanmiz, suhbatdoshim Sohiba Hayot o'zbekistonlik mehnat muhojirlari o'z davlati himoyasini u qadar his qilmasligi haqida gapiradi. Matbuotda ham ko'p kuzatilyapti. Migrantlarga nisbatan reydlar, reydlarda ularning huquqlari toptalishi, ularni oyoq osti qilinishi va O'zbekiston ularni tomonidan turib bermasligi, deylik huquqlari himoya toptalgan migrantlar uchun bir og'iz bitta nota yo'llamasligi, bu hammasi o'zbekistonliklarni oxirgi yilda eng yomon ahvolga kelib qolganini ko'rsatadi. Deylik, masalan, men jurnalist bo'lganim uchun bizni so'z erkinligimiz yoki bizga tahdid xavf bo'lgani uchun chiqib ketgan bo'lsak, lekin mani yaqinimdagi oddiy migrant bo'lib ishlaydiganlarim ana o'sha vaziyatni ko'rib, masalan, o'zimni singlim ham ketishga qaror qilgan butunlay. Bu o'ta majbur bo'lmagan odam, g'ururi bor, haligi Rossiyasidan pul topa oladigan odamlar hammasi chiqib ketdi. Agar jurnalist bo'lmaganimda ham nima bo'lganda ham tinch zamon hozir urush bo'lmay, mana shu vaziyat bo'ladigan bo'lganda ham men baribir chiqib ketgan bo'lardim. Hozirda xalqaro siyosiy maydonda qariyb yakkalab qo'yilgan Putin Rossiyasi davlatlar bilan munosabatlarda tom ma'noda tonini teskari kiyib olgani hammaga ma'lum. Shunday murakkab bir vaziyatda o'zi Rossiyaning ta'siri ostida bo'lgan O'zbekiston hukumatining norozilik notasi nimanidir o'zgartiradimi? Biroz o'zgaradi. Chunki oldin mana qirg'izistonliklar, biz endi baribir istaymizmi yo'qmi qo'shni davlatlar bilan taqqoslaymizda. Qirg'izistonda bitta qirg'izistonlikda qirg'izistonlik bilan bog'liq Rossiyada noxush vaziyat yuz bersa, darrov Qirg'iziston nota bilan chiqadi, o'sha narsa ko'rib chiqiladi, hal qilinadi. Yoki yaqinda ham misol uchun Imomali Rahmon bordi, 9 mayda boshqa bayram munosabati bilan boryapti, ammo migrantlar mavzusi ko'tarilyapti. Undan oldingi tashriflarida men hamma vaqt kuzataman, bu mani soham. Hamma vaqt har bitta tashrifda yoki telefon qo'ng'iroqlarida Qirg'iziston va Tojikiston tomonidan har doim migrantlarning huquqlari yo migrantlarga yengilliklar haqida hech bo'lmaganda gap bo'ladi. O'shaning uchun Qirg'izistonning fuqarolarining huquqlari yoki Tojikistonning fuqarolari o'zbekistonliklarchalik qiyin ahvolda emas. O'zbekistonliklar hatto migratsiya agentligi orqali borgani ham qiynalib yotibdi. Nega? U davlat orqali boryapti-ku. Uni nimaga pasportini olib qo'yib ishlashga majburlashadi, oyoq osti qilinadi? Chunki uni himoya qiladigan davlat yo'q. Davlatni o'zi agentlik ularni xizmat haqini olib jo'natyapti, orqasidan surishtirmayapti, kontrol qilmayapti. Bir yilda bir marta borib, bir aylanganda faqat hammaga yaxshi tomon ko'rsatiladi. Qiynalayotgan migrant ko'rsatilmaydi. Bu doimiy kontrol bo'lgandagina, doimiy nazorat bo'lgandagina qandaydir bo'ladi, o'zgarish bo'ladi. Foyda berar edi. Juda 100% o'zbeklarni sharoiti zo'r bo'lib ketmasa ham, har holda ularni oyoq osti qilish kamayar edi. Sohiba Hayot Qirg'izistonni tilga olar ekan, biz O'zbekistonning qo'shnisidagi migratsiya bilan bog'liq vaziyat qandayligiga qiziqib ko'rdik. 9 yil avval Qirg'iziston Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga qo'shilganidan so'ng Rossiyaga oqib kelayotgan migrantlar soni ortgan. Chunki boshqa Markaziy Osiyolik migrantlarga nisbatan hujjatlarni tayyorlash va u yerda erkin harakatlanish borasida imtiyozlar bor edi. Ammo 9 yil avval berilgan va'dalarning ko'pi bajarilmayapti deganlar ham bor. So'nggi yillarda Markaziy Osiyo davlatlaridan kelgan migrantlarga nisbatan muammolar qiyinlashib bormoqda. Ko'plab tekshiruvlar mavjud va deportatsiya qilingan migrantlar soni ko'p. Shunga qaramay qirg'iz migrantlari o'zlarini Rossiyaga kerak deb hisoblaydilar. Har holda Rossiyada ishchi kuchiga talab hali ham katta. Qirg'iziston ishchilarni mamlakatga jalb qilish bo'yicha ko'plab dasturlar mavjud. Kompaniya va idoralar ularni olib ketish uchun ishchi qidirmoqda. Ularning ta'kidlashicha Rossiyaga taklif qilishlarining afzalliklari ko'p. Qirg'izistonda rus tili rasmiy til bo'lgani uchun mamlakatda deyarli hamma kamida rus tilini tushunadi. Shuning uchun ko'pchilik maktabni tugatmay Rossiyaga ketadi.
Rossiyada esa oxirgi yillarda rubl kursi tushib ketdi. Rossiyaning qator viloyatlarida migrantlarga patent orqali taksi haydovchisi sifatida ishlash taqiqlandi. Qolaversa, Ukrainadagi urush tufayli Rossiya fuqaroligini olgan Qirg'izistonning bir qismi Rossiyani tark etgan. Bunday holatlar tufayli Rossiyani tark etgan migrantlar ko'p, ammo ularning aniq soni noma'lum. Endi esa so'nggi yillarda Yevropa davlatlariga qishloq xo'jaligi ishlari uchun kvota Qirg'iziston uchun ko'paya boshladi. Rossiyadan boshqa mamlakatlarga chiqib, Yevropa, Koreya, AQShga ketishga qiziquvchilar bor. Rossiyada aholi soni kamayib va qarib borayotgan bo'lsa, O'zbekistonda buning aksi. O'tgan yil O'zbekiston Senati ichki xavflar asosan aholi sonining yuqori sur'atda o'sishidan kelib chiqishini ta'kidlagan edi. 2100-yil bo'lib O'zbekistonda aholisi qancha bo'ladi? Rossiya bilan teng bo'lmaydimi degan savollar ham bor. Va bu yerda bizning hukumatimiz qanaqa bir strategiya ishlab chiqish kerakki, biz 50 yildan keyin, 100 yildan keyin vatandoshlarimiz qayerda ko'ryapmiz? Aholimiz ko'payib borsa, qayerda ish ta'minlaymiz? Xo'p, mana o'sha Rossiya borsa, Rossiyada qanaqa ishlash kerak? Qaysi sohalarni egallashimiz kerak? Va bunga nimalar qilishimiz kerak degan narsalarni o'ylashimiz kerak. Afsuski, bizda hozir bu borada hech qanaqa ishlar amalga oshirilgani yo'q. Hattoki umumiyanda migratsiyani ilmiy tahlil qilish, tadqiq qilish, o'rganish boshlanmagan ham. Endi mana oxirgi prezident farmonida narsa yozilgan bo'lyapti, shunga harakat qilishmoqchi edim. Yaqinda O'zbekistonga kelgan prezident Vladimir Putin Shavkat Mirziyoyev bilan migratsiyani tartibga solish masalasini muhokama qilgani xabar qilingan. O'z navbatida rus matbuoti Mirziyoyev bu masala bo'yicha ba'zi takliflarni ilgari surganini yozgan. Ammo O'zbekiston prezidenti o'zining 100 minglab fuqarolari hayotiga daxl qiluvchi aynan qanday takliflarni ilgari surgani noma'lum. Bunga O'zbekiston tomoni biror oydinlik kiritmagan. Shunday mavhum manzarada biz migrantlar huquqlarini himoya qilib kelayotgan huquqshunosdan prezident Mirziyoyev qanday takliflarni ilgari surishi maqsadga muvofiq bo'lgan bo'lishi mumkinligini so'rab ko'rdik. Endi gap shundaki, mana hozir biz bu yerda bir muammo borda, migratsiya bilan shug'ullanayotgan odamlarning ko'pi migratsiyani juda ham yuzaki o'rgangan. Oddiy hozirni kundalik muammolardan bexabarligi mana shu ko'plab o'sha prezident farmonlari yoki hukumat qarorlarida shu narsalar hisobga olinmasligini ko'rsatyapti. Agar o'sha amaldorlar yoki mana shu prezidentga bir taklif oqiladigan odamlar shu narsadan xabardor bo'lgan edi yoki hech bo'lmaganda jamoatchilik kengash tuzib bu yerda mutaxassislarni fikrini o'rganganda edi ko'plab muammolarga yechimlar bo'lgan bo'lardi. Shaxsan men aytmoqchi bo'lgan narsalar shundan iboratki, Rossiya o'zini qonunchilikda bor bo'lgan ba'zi normalar, o'sha ichki ishlar vazirligining ba'zi bir hujjatlari joylarda ishlamayapti. Misol uchun mana shu o'tgan yil oktyabrda kuchga kirgan patent olgan fuqarolar birdaniga bir yilga registratsiya qilish mumkinligi haqidagi ishlar vazirini buyrug'i ham ba'zi regionlarda ishlamayapti, ba'zi ishlamayapti. Bu narsa mana shu muhojirlarimizni muammolar hal bo'lmasligiga olib kelyapti. Agar xabardor bo'lgan dedi bu muammodan, meni fikrimcha o'sha hukumat rasmiy hukumatiga mana shu muammolar, mana o'zilarda qonunchiligida bor bo'lgan muammolar, bor narsalar va shu narsani o'sha tegishli amaldorlarga yetkazishda yordam so'ragan bo'lishi mumkin edi. Mana hozir Rossiya kirishga taqiq bilan bog'liq masala prezident farmonida ko'rsatilgan 5-4 haftada chiqqan farmonda, ya'ni shunday bandi borki, Rossiya kirishga taqiq bor yoki yo'qligini ko'rsatuvchi ma'lumotlar bazasini shakllantirish bo'yicha Rossiya hukumati bilan tegishli muzokara olib borish haqida bo'yicha O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligi va migratsiya agentligi bu farmonda vazifa topshirilgan. Balkim shu maqsadda yordam so'ragan bo'lardi. Yana ko'p muammolar bor aslida. Birinchi navbatda agar men imkon bo'lganda aytib olardimki, Rossiya va O'zbekiston ittifoqchi davlatlar. Ya'ni 2005-yilda bizda ittifoqchilik munosabatlari haqida shartnomamiz bor. Undan tashqari strategik hamkorlik bor aramizda. So'nggi 10 yil, 15 yilda meni fikrimcha O'zbekiston hukumati, O'zbekiston xalqi Rossiyani manfaatiga zid keladigan hech qanday harakat qilgani yo'q umuman. Va mana shundan kelib chiqadigan bo'lsak, ittifoqchi mamlakatni fuqarolariga munosabat o'zgarishi kerak Rossiyada. Birinchi navbatda Rossiya politsiyasi tomonidan, Rossiya o'sha davlat xavfsizlik organlari tomonidan. Chunki bizning vatandoshlarimiz borib asosan halol mehnat qilib, mehnatiga yarasha haq olyapti. Hech kim borib bekordan bekor o'tgani yo'q.
va agar biror kamchilik qilgan bo'lsak, demak o'sha kamchilikka yarasha shu qonunda javob berish kerak, lekin umumiy munosabat o'zgarishi kerak. Hozirgi kundagi vaziyat shunaqaki, o'sha ittifoq hisoblangan O'zbekiston vatandoshlariga ham munosabat bir xil, umuman Afrikadan kelgan, Xitoydan kelgan vatandoshlarga ham munosabat bir xil. Ya'ni bir xil yaxshi emas, yomon munosabat.